Yo, hello bolalar, sizlar bilan man Rocker do'stlar va bugungi videoda sizlar bilan birgalikda Roblox o'yinida supermarketimizni kuchaytiramiz. Men YouTube'ga qaytdim, tabriklasanglar bo'ladi. YouTube'dan ketib yubordi deb o'ylamanglar. Va do'stlar, men hozir video olgandim, faqat запись ga yozilmay qolgan ekan. Men shuncha narsa qurib tayyorladim. Mana bular o'zi bor edi. Mana полка lar, mana bu ya'ni sotuvchi yangi, qolgan narsalar biz kirganda bor edi. Bo'lamiz. Bu yerga esitamiz. Men shu narsani reja qilayotgandim boya. Zamonaviy market do'konlarnikidek qilmoqchi edim buni. Voy, mana shu yerlarda turib tursin-da bu. Buni bitta bundoq qilamiz. Chotka buni olib kel. Yo, bu joyi bu. Ana shu kel. Sabzilar. Moqsi bo'yni. Bo'lmas ekan. Bularni bo'lsam alohida bularni orqasidan qilaveramiz. Zamonaviy do'konlarga o'xshatib qilmoqchimanda. Menda nima ketdi, to'g'rimi? Bu polkani esa yo buni emas. Mana shuni. Buni qilamiz, buni qilamiz. Bo'ldi, qilamiz. Hammasi tayyor. Bu joyda turaveradi. Endi bu yerga get. Ha, bu nima, bu ish nima get? Biz sentralniy joyga boramiz, ketdik. O, mana sentr. Bu man do'kon. Mana sentr joy. Narsa sotib oladigan water, olmalar, pomidor sotib olamiz 584 mingga. Bu necha pul ekan? 478. Hozir bizga suv kerak. To'g'risi. O'zi men bu ishni ko'zlayotgandim. Bo'ldi, menimcha. Do'konga qaytsak bo'ladi. Do'konga keldik. Bu yerdan polkalar, qanaqa polka, aravachalarni olamiz, bu yerga qo'yamiz. Bu nima deyapti? Bo'ldi, ber. Store center, hop hop. Joying katta qilyapti. Avval o'ylaning. Pul to'pi katta qilaman-da joyimni. To'g'rimi? Hop, video yozilyaptimi? Qarab qo'yaychi. Ha, yozilayotgan ekan. Shelf potatolarni bunday qilamiz. Mana ber, beradi, beradi. Yuk qo'ymabman-ku. Yuk qo'yish kerak. Yuk qo'yib turish kerak bularga. Endi bu odati ham bormi? Odamlar ham juda ham yomon odatlar ko'p ekan. 9ta bittasi ishlamoqda. Bu menimcha bu qanaqa xolodilnikmi, ochiqmi? Buni qaysi tarafdan qo'ysam ekan? Shuni joylashtirib ketaveramizda, to'g'rimi? To'g'rida. Beradi, beradi, ber. Ana shunaqa to'ldirib turish kerak. Va pulimiz sal kam. Ko'paytirish kerak. Yo'q, bu emas. Supermarket bo'lsin. Manimcha, парковка qilamiz. Bunday qilamiz. Hop, hop, hop. Bu nima deyapti, tushunmayapman. Xo'sh. Endi nima qilsam ekan, bu yerga nimadir olib kelish kerak. U uchun pul kerak bizga. 32 000. Bitta mashinada kirib ko'rgan hozir aka. Stadium. Stadium, stadionmi? Ух ты, uy ba. Uy dali, shunaqa bo'ladimi? Voy dali, bu stadionmi? Men bu do'kon desam, bu stadion ekan-ku. Futbolli stadion. U yog'igacha kirgim kelmayapti. Bu qo'shnilarimiz yo'q ekanmi? Uy dali, buni qaranglar. Tezroq bo'lishni iloji yo'q-ku. Bu stadion. Bu do'konmi? Yo'l. Hop. Bu qurilish to'g'risi borgim kelmayapti. O'zimiz do'kon ham chotkichi. Qaranglar, orqalarida yerlar bor. Chotka do'kon deydi-yu. Bu yer biznikimi? Bu yerga hozir parkovka o'rnatamizmi deymanda. 22-yil. 10 million bu supermarketni ustiga bezak, bu tom supermarketning tomiga Robloxlik Zen Market. Bu nima bu? New Year cold drinks, ha bo'ldi. Yangi yil bozor, Candy Land, bu shirinlik do'koni, chemis, dorixona. Bu yer ochilmaydi. Bu yerni nimadirlar bor. Kelajakda bir olamiz. Xat ketdi. Xatmi o'zi? Staff. Pulimiz hech ko'paymayapti. Xaridorlar hech kelmayapti. Nima qilsam? Mana xaridor. Nima qilsak bo'ladi-da? Bu yerga do'stlar qarang, proyektimni aytib beraman, qo'yib keling do'stlar. Iltimos, kanalga ham obuna bo'lib, like bosib qo'ysanglar, keyingi qismlarni ham olamiz. Rejim nomini kommentariyada yozib qo'yaman, agar esimda tursa. Qaranglar, bu yerda mana shunaqa super balolar, mana bu yergacha qilamiz. Bu yerda shunaqa narsalar. Mana bu yerda zina bo'ladi. Baribir ikkinchi qat bo'ladi bu yerda, bilaman. Shuning uchun zina qilamiz bu yerlarda. Bu yerlarda ham bir nimalar, kassani zo'rlatamiz. Xullas, ancha ish qilamiz. Do'stlar, menimcha bugungi yetarli. Va do'stlar, men aytib qo'yaman, endi bundan keyin videolarni tez-tez chiqarib turamiz. Va endi hammaga xayr do'stlar.